assalomu alaykum aziz obunachilar sizlar bilan doktor sabirov azizlar uzr azizlar boshim aylanib ketdi deb ko'p odam aytishadi albatta bu holat juda ham ko'pchilikda kerak bo'lsa to'qson to'qqiz foiz odamlarda hammada uchrab turadigan holat bo'lib turadi azizlar bu holatdan qanday qilib bitta mask bilan qutulish mumkin shuni sizlarga hozir tushuntirib beraman qani unda bo'lmasa boshladik azizlar albatta bilamiz ko'pchilik bosh aylanishidan aziyat chekadi shu bosh aylanishi nega yuzaga keladi shuni boshda bilib bələ bələ olishimiz kerak albatta ko'pchilik hozirgi kunda o'troq ish tarzi ya'ni kompyuter oldida ishlaydi o'tirib напряженной o'tiradi и шоерar ham напряженный bir joyda o'tiradi bu напряженный o'tirgani мышцаlarni bir xil o'tirib tomirlarni qisib qo'yishiga olib keladi bu qisilgan tomir bosh miyaga yaxshi qon bermaydi ya'ni bosh miyaga qon borishi kamayadi shu natijasida bizlarda bosh aylanishi kelib chiqadi bu sindrom позвоночной артерии deb ataladi albatta bunda aytib o'tganimizdek qon tomir siqiladi qon yaxshi bormaydi endi shuni qanday qilib bizlar shu holatdan qutulishimiz mumkin xolos bo'lishimiz mumkin albatta birinchi qiladigan ishingiz bu chap chap bo'ladimi yoki o'ng bo'ladimi farqi yo'q qaysi yelkadan boshlashingizni farqi yo'q buning uchun chap yelkani massaj qilamiz mana ya'ni bu tраs мышца va shu bo'yin мышцаlarni hammasini mushaklarni massaj qilamiz qirq martalab bir ikki uch to'rt qirq martagacha chap tarafni keyin o'ng tarafni ham qirq marta bu e, bir qo'lingiz bilan yordam berib turasiz mana shunday qilib qirq marta chap taraf qirq marta o'ng taraf massaj qilinadi keyin esa bo'yin bo'yin ham qirq marta massaj qilinadi albatta buni har kuni tez tez takrorlab tursangiz bu bosh aylanishidan tezroq qutulasiz lar bir hafta deganda bosh aylanishi sizni tark etadi ya'ni siz massaj qilib shu yerlarni o'zingizda qon tomirlarni yaxshi ochilib ketishini и e kon bilan miyani kom bilan yaxshi ta'minlanishini yaxshilaysiz agarda azizlar bir hafta ichida hech qanday o'zgarish sezmasangiz albatta sizga maslahatim vrachga uchrashib tekshiruvdan o'tishingizni tavsiya etaman azizlar albatta shu hozir aytib o'tgan mashqlardan keyin ozgina bo'lsa ham yengillashasiz bosh aylanishidan oz kutilasiz azizlar o'zingizni sag'lingizga e'tiborli bo'ling albatta sizlarni o'z telegram kanalimda ham kutib qolaman u yerda ham har kuni qiziqarli ma'lumotlarni joylab boramiz bu telegram kanalni opisaniyada qoldiraman va e, youtube kanalimizda ham bu telegram guruhimiz закрепiт qilib qo'yilgan azizlar hammaga rahmat meni sabr bilan tinglaganingiz uchun sog'ligingizga e'tiborli bo'ling xayr salomat bo'ling